Siz boshlig'ingiz oldiga agar borish kerak, siz oldiga kelib yotmasiz, aka. Ha, hurmatli do'stlar. Tumanlarda kadastrlarda rahbarlarining ahvoli turib qo'yildi. Aka, buni bilmagan bo'lganingizda, buzayotgan paytda siz tek qo'ymasdingiz. Buzayotmadingiz. Ha, aka. Uyjoy qurish uchun deb bo'lib bergan. Ha, bo'lib yig'ib, uyjoy qurish uchun deb bo'lib berganki, bular o'zlaricha egallab olmagan-ku. Ajratib bergan chegarasi. Nima uchun uchastkaga olingan narsa shu paytda yozilganmi, aka? Yozilmagan. Bo'pti-da, biz nima deyapsiz o'masam, aka? Yozilmagan. Olib kelsin, mana. Sizga budaqa desiz, siz budaqa deyapsiz. Ular bu bechoralarda qatta bo'ladi, aka, bu chizma. O'zingiz o'ylab ko'ring. Sizlarda bo'lmagan chizma bularda qatta bo'ladi, bu chizma. Sudga berish kerak. Sudga berib turib, keyin o'sha bularni buzurish haqida qaror chiqish kerak. Keyin hokim kelib turib, tarzati buzib tashlayapti. Bu bespredel, aka. Bu bespredel. Mana biz sudga chiqazamiz deb qilyapmizki dokumentini. Yo'q, aka, bitta narsa. Oldingi masala. Buzilib bo'lingan masala. Buzilib bo'lgan narsaga qanday sudga chiqarasizlar? Kadastr hujjatlarini elektronlashtirish, raqamlashtirish qachondan boshlangan? Ma'nosi. Bilmaysizmi? Yo'q, bilmayman. Bu masala. Assalomu alaykum. Biz ona rapport olsangiz. Ne geldi? O yüzden ne geldi? Geçtik. Rahbar kereyden ki. Benim mi agendik yoksa? Umarım ki. Şu tarafının ne oğlum? Gelmezsen böyle mi? Nasıl alalım? Tanesler böyle mi? Hücret alalım. Böyle mi? Bunu mu siyon ne doktatı? Ne doktatı? Allah hujjatingiz tahdan qilasiz mi? Mana hujjatimiz bo'ladi. Shu syomkani bevosita ishtirokida hujjatingizni tekshirib olasiz. Bu yo'ligini. Niyatga kelganmiz aka. Mayli aka, biz ham siz ham boshlig'iman dedingiz. O'zi o'tirib olyapsiz aka, behurmatlik qilyapsiz. Ommaviy axborot vositasiga nisbatan aka. Endi biz bu narsani tushunmaymiz-da, bizdan katta tashkilot ham bu. Biz bitta bo'limni boshlaymiz, xolos. Tuman rahbari sizmi? Ha, men. Biz siz bilan gaplashamiz, bilmaysan. Biz katta odamlar bo'ladigan katta odamlar bilan gaplashadigan bo'lsak, shoqqa bo'lamiz biz. Siz oldiga keldik. Tumanın rahbari sıfatında sizi oldunuz geldik. Siz rahbar ekansiz tumanda. Kamera siz gaplashmoqchidingiz hozir. Mayli aka. To'g'rimi? Men o'zimni katta tashkilotga bosh turimga aytaman, mana shunaqa bo'pti deb. Mumkin aka? Ha? Bilmayman endi, biz siz oldunuz kelganmiz. Boshimizda hali eshitganingiz yo'q, biz masalani eshitganingiz yo'q hali. Biz boshlig'ingiz oldiga agar borish kerak bo'lganda siz oldunuz kelib yotmasiz, aka. Ha, hurmatli do'stlar. Tumanlarda kadastrlarda rahbarlarining ahvoli ko'rib qo'yildi. Xo'p, endi nima muammo? Nima masala deb keldingiz? Shartda gaplashamizmi yo boshqa bir xonamizmi? Xonamiz, boshqa xonamiz yo'qmi o'tirib gaplashishga? Bu bilaylik shuna xona bo'lishmi? Agar sharoit bo'lsa, shuna qilaylik. Bo'lmasa, shartdan gaplashamiz. Nimaga batta o'tirmaysizmi siz boshqa sifatida? Yo'q, bu boshqa odammisiz? Onamiz yo'q, aka. Bu boshqa kim o'tiradi? Bu kadastr agentligini tashkilot aka. Palatin bo'lsin, xonasi. Palatin. Bizchi? Men agentlikka bor, agentlik. Ha, bo'ldi aka, ochtiraylik, xonamiz xotirjam o'tirib.
Taşıyamaz. Palata ne meşgulardı, agentliğe ne meşgulardı ki? Sizden agentliğe de kodunuz size. Aha, kodum. Kodum, fırtlar ben şunlanan. Agentliği yer nazaratını şunlanan. Ne maksat edildi yani? Maksadımızı açsın, sorumuzu cevap verirsin mi? Ben soruyu yapamazsın. Cevap verirseniz ayıtın mı? Bu ayıtmıyor olurum. Siz kim oluştunuz mu anlayacak? Kim oluştunuz? İnspektör. İnspektör ha? Siz kim oluştunuz? Ben mi? Vadi 29 tahliye yapacağız, resmi muhburum. Hem de Şükrat Esarov kanalını, adminim ben, bloggerim ben. Onun için soruyu yapamazsın. Ben olayım. Bir hala prova yapıldı da ne? Yani terbiye verici ortağın izgi rahmet eke. Uhtiyan ustoz izgi rahmet. Mani ism Abdulaziz, Vodiy 24 saytidan. Shu Norin tumani Qozog'ovul mahallasini fuqarolar bizga murojaat qilgan. Shu ajratilgan yer masalasi, ularga qurilgan uch yer uchastkalarini uy-joylarini buzib tashlanganlik holati. Endi bu odamlar aka, bu fuqarolar bizga murojaat qilishgan. Shu uy-joyimizni buzib tashlash bo'yicha sudga da'vo kiritayapmiz. Buzib tashlash o'zining hisobidan. O mesela zarimet oluyorsa başka başka meseleler. Şimdi biz o'rgandik, hujjatlarini ko'rdik, joylarga chiqib ko'rdik, murojaatlarini eshitdik. Şimdi şu mesele yuzasidan bevosita şu vakolatli idora, tuman kadastr agentligini, mana mas'ul rahbarisiz, bevosita masalan şu bo'yicha o'zingizni fikrlaringizni aytib o'tsangiz. Hop, men tuman kadastr agentligini boshlig'i Magzahmedov Adhamman aka. O, bu aykada tomonidan aytilayotgan, siz tomoningizdan belgilangan joy bizni qo'limizdagi hujjatlarda qishloq xo'jaligi mahsulotini ekish uchun dehqon xo'jaligi sifatida foydalanish uchun dehqon xo'jaligi sifatida foydalanish maqsadida aholimizni qishloq xo'jaligi mahsulotini ta'minlash uchun bularga foydalanishga berilgan joy. Bularniki oldin ham adashmasam o'tgan yili ham o'z oshimchalik bilan aniqlangan, egallangan maydonda bino inshoot qilganingi uchun sudga chiqqan, sudga chiqib buzilgan, buzilishga chiqqan, buzilgan ha aka. Buzilgan. Sudga chiqmagani buzilgan. Buzilgan. O'z oshimcha bino inshoot deb buzilgan aka. O'zingiz ham bilasizki, sizning qo'lingizda uy-joyga hech qanaqa hujjatingiz yo'q. Mana necha marta biz xat jo'natdik, boshqa ogohlantirish jo'natdik, joyi o'ziga chiqdik, bevosita siz uyingizga chiqib aytdik. Sizning qo'lingizda hech qanaqa hujjat yo'q, uy-joy bino inshoot qilish o'z o'zimcha bilan bino inshoot qilyapsiz aka. Bu bizni agentlik vakolatidagi MJTK 266-moddani moddaga asosan biz sizga 60-modda 3-chi qism bilan 150 aklat qo'llaymiz. Sababiki siz o'z o'zimchalik bilan bino inshoot solyapsiz. Shuning uchun biz sizningini o'z o'zimchaga olib buziladi, sudga da'vo chiqazamiz deyamiz aka. Lekin biz sizga dalolatnoma tuzdik, bevosita uchastka oy i mahalla komitetini oldida yuzma yuz gaplashmoqchi bo'lib uyingizga ham chiqdik, pochtadan xat jo'natdik sizga. Siz mana aniqlanganiga ancha bo'lgan bo'lsa, hali ham sizga o'shadan foydalanish uchun bino inshoot qilish uchun huquqiy hujjat taqdim etganingiz yo'q. Shuning uchun biz sizni o'sha joydagi binoingizni o'z o'zimchalik bilan qilingan bino inshoot deb baholadik. Undagi qaror kadastrlarni olib keldim, ko'rsatdim sizga. Qo'lingizga berdim. Bersam men bilmayman. Nima deysiz? Majburiy joyga chiqaraman, bir qadamni deb aytaman, majburiy o'chirib, xohlaganicha o'zini seni qanaqa ishlar bo'lsa qiladi. Kadastr hujjati kadastr hujjati haqiqiymi? Bu odamga berilgan kadastr hujjati? Bu aka olib kelgan hujjati bizni bazadan chiqqani yo'q. Bu akaga men unaqa bu aka aytgan gap aytganim yo'q. Men aka unisini mayli, biz kadastr hujjati bo'yicha gaplashaylik. Sizga qachon hujjat berilgan kadastr hujjati? 2019-yilda berilgan kadastr hujjati. Aka, kadastr hujjatlarini elektronlashtirish, raqamlashtirish qachondan boshlangan? Bilmayman onisi. Bilmaysizmi? Yo'q, bilmayman. Masalan, kadastr hujjati berilganda u bevosita sizlarning bazalaringizda shakllanadi, to'g'rimi? Bevosita bizning bazamizda shakllanish uchun bu akaga aytdim.
Aka, hujjatingizni kim qilgan bo'lsa, misol uchun, bularga hujjat qilgan biz mutaxassis joyi o'ziga chiqqan aka, bino inshootni o'lchagan. O'sha yigitni olib keling. Chunki bu akada ham u yoqda ham o'zi yashayotgan xonadonning hujjati bo'ladi-da. Xo'p, ikkita hujjat bo'ladi bu akaning aytgan qonuniy hujjati bo'ladigan bo'lsa. Endi xo'p, o'sha joy meni uyim yo boshqam kadastr deyla qilganman degan bo'lsangiz, unda siz hali hatto devolingiz yo'q. Keksa sizni man minadigan akasiz-a, boshidagi ishingdagi man qo'yib qo'ygan akasizmi? Katta mashina minadigan akasizmisiz? Ha. Mana aka. Siz hali u hujjatingizni menga olib kelib isbotlab anoq qilmadingiz-da, vaholanki o'zingizning hujjatingiz yakuniga yetmasdan oldin siz yoningizdagilarni ham shunga agitatsiya qildingiz. Men hujjat qildim deb. Sizni sizlar qilib berganmisizlar o'sha hujjatni, kadastr hujjatini? Biz palata qilgan, lekin bizni bazada yo'q, hujjat chiqqani yo'q. Yo'q, mana qarangda, siz aytayapsizki, baqa o'sha mutaxassisni topib olib kel deyapsiz-da. Topib olib kelmas. Mana chiqing. Biz bitta binodamiz, shu binoga keldilarmi? Xo'p, olib chiqing. Bu sizni xo'p, nechinchi yillik hujjat topib keldingiz, aka siz menga? 2020-yilda qilgan. Yo, sizga shu joy uchastkada bo'linishiga asos bo'ladigan huquqiy hujjat. Ha, nechinchi yilgi ekan? 2007-yilda qaror chiqdi, 2010-yil bo'lib bergan. Vaholanki, u joyi aholi yakka tartibda uy joyga bo'linmagan u joydan aka. U qaror nimaga chiqqan bo'lmasa? Boshqa joydan chiqqan aka u. Nima uchun bo'lmasa u joydan qilingan bo'lsa aka? Aslida u joydan qilinmagan, faktichki aniq. Mantiqan o'ylaganingiz ham nima uchun misol uchun 5 gektarlik joydan bitta odamga bo'linadi? Nima? Uchastka. Mana o'zingiz bilasiz, 2007-yil, 2006-yillarda yakka tartibda uchastka uy joy aholiga uy joy bo'linganda u bitta odam uchun bo'lingan emas, hamma uchun 10 ta, 20 ta odam uchun 5 nafar fuqaroga bo'lingan. Yashang. Xo'p. Lekin u yoqda bulardan boshqa hech kimda yo'q. Nima yo'q? Hujjat yo'q. Ha, endi qilib berilmaganda o'sha hujjat. Bu uylar qurilganda buzib yorilgan, misol uchun. Ular uyimiz, yerimiz hokim bo'lib berdi. Shu joy bizniki, shu yer bizniki. Kelajakda uchastka qursak, hujjatni qo'yamiz deb ular ko'ngil to'q yurgan. Qaysidir hokim qaror chiqarib, qaysidir hokim kelib buzib tashlashligini bular kutmaganda, bu oddiy fuqaro misol uchun. Buzilish qanaqa bo'ladi, Akmal aka? Akmal aka edi. Atxamiz. Buzilish qonun buzgan shaxs o'z o'shimchalar bilan bino inshoot qilgan shaxs o'z hisobidan. Qanaqa tartibga qarata? Aytaymi, o'z hisobidan buzildi. Bo'ladimi? O'z hisobidan buzmasa sud bo'ladi. Sud bo'lish kerakmi? Sudchi sud buzilish kerakmi? Sud. Birinchi marta sud hukmiga qanday xabaringiz bor? Unda men yo'q edim. Aka, u men yo'q edim degan gap o'tmaydi-da. Siz yo'q bo'lsangiz, bitta kadastr rahbari bo'lgan-ku, to'g'rimi? To'g'rimi? Siz yo'q bo'lsangiz, bu tashkilot yo'q degani emas-da. Lekin mana men kelganimdan keyingi holatni aytayapman sizga. Yo'q, men sizga mana to'g'ri savolni qo'ydim-da, aka. Mana siz hozir eski 2007-yildagi holatga baho beryapsiz, lekin 19-yilda buzilgan holatga men yo'q edim deyapsiz. Xo'p, bo'pti. 2019-yilda buzilgan bo'lsa, bu akaning qo'lida qonuniy hujjati bo'lsa, nima uchun shu paytgacha da'vo qilmadi buzilganligi ustidan? Bu hujjatni mana 20-yilda qildim, deyapti-ku. Ya, 2007-yilda uchastka bo'linyaptimi? Ha, uchastka bo'lingani bilan. Qani o'sha bo'lingan paytdagi tagidagi loyihangiz qani aka? Qani xo'p? Oldi qo'shitdi meni. Oldi qo'shitdi qilayotganimiz yo'q. Oldi. Mana aka, qarang, tartibi qanaqa bo'ladi buzilishda. Agar o'z hisobidan buzgisi kelmayapti odam, o'z hisobidan buzgisi kelmayapti, chunki bu o'ylayapti, "Shu menda hujjatim ham yo'q, zo'r" deyapti. Tartib qanaqa bo'ladi? Sudga berish kerak, kadastr, to'g'rimi? Ha, sudga berish kerak. Sudga berib turib, keyin o'sha ularni buzilish haqida qaror chiqish kerak. Keyin ularni chaqirish kerak sudga. "Voy, baraka topkur, sani yering buzilyapti" deb turib ogohlantirish kerak ularni. Vaholanki ularni na sudga chaqiryapti, hokim kelib turib tarz aytib buzib tashlayapti. Bu mumkin, bu bespredel aka. Bu bespredel. Bu siz olib mana biz sudga chiqazamiz deb qilyapmizku dokumentini. Yo'q, aka, bitta narsa. Oldingi masala. Buzilib bo'lingan masala. Buzilib bo'lgan narsaga qanday sudga chiqarasizlar endi? O'sha siz qarorni bilasiz aka. Akaniki buzilmagan. Qaror nima deb chiqishini bilasizlar aka. Ana videoga olib olding aka, buzilib bo'lgan. Yana boshqatdan qildingizmi? Yana tikladim. Qarorini topgan. Qarorlaring arxivda turibdi aka, qarorlaring. Yana boshqatdan qildingizmi, demak? Siz borib ko'rdingiz o'shani. Xo'p. Men chiqqanimda kelyaptimi? Ikkita bu yoqdagi bino chala bitgan, u yoqdagi bino bitmagan edi. Oldin buzilgan paytda men bo'lmaganman ham, chiqmaganman ham aka. Endi aka. Xo'p, men shuning uchun aytayapman, buzilmagan desam, buzilgan deyaptilar. Shunga qayta qilganmi istayapman? Lekin buzilgan. 2007-yil. Sizniki qaysi uy sizniki? Ha, shu yo'ldagi uy. Qaysiniz? O'zingiz bor bersiz.
Mayli aka, sizga savol. Qaysimiz siz? Atxam aka. Birinchi uymaydiki-da bu organizatsiya. Shilaka blogdan qilyapti, Pena blogdan qilyotganmi? Siz aytdingizki, bularga tomorqa sifatida berilgan dedingiz. Bu joy qurish uchun emas, tomorqa sifatida berilgan dedingiz. O'sha hujjat hozirgi действующий siz qo'lingizda turgan hujjat qaysi hujjatga asosan siz bularga misol uchun o'sha sudga taqdim qilish yoki bo'lmasa aka milliy hisobotimizda mana yilmi yil qiladigan xatlovimizda u joylar bizda qishloq xo'jalik mahsulotini ekadigan joyda. Yo'q, u misol uchun hokimda qarorlari hisobga olinmaydimi sizlarga? Olinadi, lekin bu aka aytayotgan joy xo'p, o'sha chiqqan bo'lsa aka tagida qaysi joydan bo'lingan, nima qilgan, hammasini chizmasi bo'ladi. Qani olib kelsinlarchi? U boshqa joyi hujjatini olib kelib, boshqa joydan egallab olish mumkinmi? Ha, endi uni kadastr mutaxassisi biladi-da, uni aka kadastr hujjat qilib beribsizlar-ku ularga. Kadastr borish kerakmi, o'shani chizmasi ko'rish kerakmi? Olib keling. Kadastr ko'rish kerakmi, o'sha narsani borib? Qani olib keling. Uzatdingizmi hujjatni? O'sha konturini, boshqasini. Kim olib kelyapti? Olib kelsin. O'zingiz yashayotgan xonadonnikini ham olib kelish. Dehqon xo'jaligi deyapsiz. Dehqon xo'jaligiga masalan qaror chiqish kerak, to'g'rimi? Yo'q, bularniki mustaqilligidan oldin aholiga bo'lingan, o'zingiz bilasiz aka. Ha, o'sha 90-yildan keyin, 90-yildan sifatida berilgan deb o'zlari ham tan olib aytayapti. Xo'p. 2007-yilda uy joy qurish uchun deb turib qaror chiqyapti, to'g'rimi? O'sha qaysi joydan chiqyapti? Qaysi joydan chiqyapti? İmumlu şu joydan çıkıyaptım. Şunu tagida loyihasi bo'ladi, qaysi joydaligi chizmasi bo'ladi aka. Yo'q, biz chiqazmaganmiz. Qani olib kelsinlar? Qani olib kelsinlarchi? Shuncha men so'radim-da, haqiqiymi o'sha hujjat? Bu znash bu akaning gapi bo'yicha, ya'ni Atxam akaning gapi bo'yicha falsifikatsiya qilingan degandek qo'yyapsiz-da, hujjat. Xo'p, qani hujjat topdingiz? Siz ko'rsatgan ekanlar, hozir kelyapti aka hujjat. Hujjat topdingiz. Hujjatni menga olib kelganingiz yo'q aka, siz hujjat. Bitta tuman hokimligidan viloyatdanmi ko'chirma qilib olib keldingiz. Sardorbek deganingiz bor-a shu yerda? Xo'p. Yo'q, Sardorbek emas. Yo, menga mana bunaqa aka. Menga mana bunaqa kadastr deylarni olib keldingizmi? Javlonbek oldim men. Ey, menga deylar olib kelganingiz yo'q. Kelgandan keyin sizga kirdim, shunaqa desam. Siz menga ana tuman hokimligidan ilovasidan olib keldingiz, aka? Ilovamiz kadastrdan kirdi. Mayli, olib keling. Kirdim. Olib keling, aka. Kadastr qilib bergan yigit aytdiki, arxiv qayd desam yetadi, o'sha yerga kirdim, o'sha yerda bo'ladi. O'sha yerga kirdim, keyin chizmalar qilib berdi, bo'pti dedi. Egalik huquqiga mana. Olib egalik huquqiga borganimda keyin javobimga degan bir telefon qildi. Kadastringizni olib keling dedi. Tez yetkazib aka dedi. Aka, bularni keyin yer soliqlarini to'lab kelyotganligidan xabaringiz bormi? Soliq nimaga to'layapsiz aka? Shu yerimizga to'layapsiz. Mulkka ham soliq to'layapsiz. Nimaga bilmaysiz, shu 200 qanchadir pul oladi. Yer solig'ini qishloq xo'jalik mahsulotini ekkaningiz uchun ham to'laysiz aka, foydalanganingiz uchun. Yo'q, bularniki misol uchun aka, 2007-yilda mulk solig'imi? 2007-yilda qarang. Bo'lsa kerak uning ichida. Bizga bunga tushunib so'ramaymiz. Nimaga? Soliqqa kelsangiz, bazasida ochib qo'yadi. Nimaga soliq to'layotganingiz, qaysinisiga necha pul chiqqan? Mahalla kompyuter oladimi sizdan soliqni? Bitta to'playmiz, hammamiz. Ashyo topshiramiz, o'sha kompyuterdan chiqadi. Soliqni bitta. Mana u qaror. Tuman hokimining qarori aka. Bu u yerga chiqmagan deysizmi? Toshkent massivi. Bo'ldi aka, chiqqan bo'lsa, bu akaga biz bizning hujjatlarda ekin qishloq xo'jalik foydalanadigan maydon bo'lganligi uchun biz bu akaga xat jo'natyapmiz. Shunaqa bo'ldi. O'z boshingizda topildi. Hujjatingizni biz taqdim eting deb jo'natyapmiz. Qani, xo'p, 2007-yilda chiqqan bo'lsa, tagida chizmasi bilan olib kelsinlar aka. Endi 2007-yilda mana o'zingiz ham bilasiz, bitta odamga chekkadan bitta odam o'ziga bo'linmagan. Mayli, xo'p, shunaqa bo'lgan deb hisoblasam, tagida anaqasi bilan olib kelsinlar. Yo'q, suv hujjatlar misol uchun atti yuklayapti-da mana. Xo'p, yashayotgan uyingizga ham hujjatingiz bormi aka? Ikkalasining ham alohida-alohidami? Aka, Atxam aka, qarorda aytib o'tib ketyapti 4-chi bandida. O'qib ber, yaxshi. Tuman yer resurslari va davlat kadastri bo'limi deyapti. Ushbu ajratilgan yer uchastkalarini hisobga olish hamda tuman yer hisobotiga tegishli o'zgartirishlar kiritish vazifasi topshirilsin deyapti. Bu narsalar, bu hujjatlar sizlarda bo'lish kerak-ku. To'g'rimi? Ilovasimi, bayonnomasimi, qarorimi? Mana aytyapti,
uycoy yakka tartibda uycoy qurish uchun deyapti. Yer maydonlarini ajratish to'g'risida deyapti. Aka siz shu uyingiz hujjatini kim degan mutaxassis qilgan bilasizmi? Nashirdami? Kim degan qilgan? Kim qilgan bo'lsa ham, aka rahbar baribir rahbar bevosita mas'ul bo'ladimi? Kim qilgan bo'lsa ham yoki rahbar javob bermaydimi? Mutaxassis qilgan bo'lsa. Qilgan odam rahbarmi? Hujjatlarda qilgan ishlarini tasdiqlaysizmi? Yo'q. Kim tasdiqlaydi? Palatani boshlig'i. Palatani boshlig'i. Sizning vazifangiz. Meni vazifam aka o'z boshimchalik bilan egallab olishning oldini olish. Bo'ldi, boshqa ish narsamas. Boshqa ish emas. Ketgan yillaringiz ham kelmadik deyapti, sud bo'lmadi deyapti. O'z boshimchalikni egallaganini deb aytsangiz, sal akajon qarang, hatto sudning qarorisiz buzdirib yuboryapti. Men bugungi kun bilan gaplashayman aka siz bilan. Men o'zim chiqqanman. Men o'zim shu akani egallagan joy o'z boshimchalikni egallangan deb men dalolatnoma yozganman. Men shu holat bilan aytayman aka. Bizning hisobotlarda hammasida qishloq xo'jaligida foydalanilgan maydon bo'lganligi uchun men shularga o'z boshimchalikni egallangan maydon deb dalolatnoma tuzganman. Hatto qarorlari bo'lyapti, ularda hujjatlari bo'lyapti. Qanaqa? Bitta sizga savolda. Men tuzgan o'z boshimchalik bilan egallangan deb tuzgan dalolatnomamni bevosita nizom bo'yicha o'sha hududga bog'langan uchastkavoy i mahalla komiteti deyiladi. Qishloq tilida aytganda shular bevosita to'xtang. Siz eshiting. Siz eshiting. Siz meni eshitasizmi, eshitmaysizmi? Men sizni eshityapman-da. Men gapimni tugatdim, keyin sizni eshitaman. Men sizning gapingiz eshitdim. Yo, men hali gapirganim yo'q sizga tuzuk bo'lmagan. Yaxshi, eshitmasangiz o'zingiz bilasiz. Men sizga aytayapman. Men ham sizga aytayapman. Qanday ko'rasizlarmi deyapman. Siz savolimga javob bermaysiz, savolga. Siz hujjatni o'zi qani xo'p hujjatni olib kelsinlar chiqan. Nima uchun shuncha payt? Ana sizga olib kelgan ekansiz, qaramaysiz. Voy, menga olib kelgani yo'q voy aka. Olib kelganmisiz? Shu yerga kelganman men. Dedi, Jamlanbek qo'lda yana qaytib oldim. Men deb ikkita qizimiz qizishlarigan qiz qaytib keldi mana bitta. Nashiga aytayapman sizga aka, tanomay ko'rasizlarmi deyapman-da. Hatto boshlab aytayapman. Biz qilgan hujjatimiz tan olamiz aka. Bo'ldi, hisob. Lekin bu aka taqdim qilayotgan hujjat boshqa joyikida. Shuning uchun aytilgan. Zash kadastr agentligidagi bas. Yo'q, bularga hujjat qilingan deyladigi joy boshqa joy. Sizlar aytayotgan joy emas. Qayerda qilishim kerak aka, o'sha boshqa joy masalan. Men boshqa yerda qildim. Borib o'lcha berishgan bo'lsa-da, o'lcha rasmga olib, chizib, yozib ham yo'q. Qo'ni qo'shni qo'l qo'yib turib, keyin kelganda yozib chizib qo'limga kadastr berishgan. Shu yerda berishgan. Mana sizga endi hech kim nafasi. Nechinchi yil qilganman deysiz sizga hujjatingizni? Oxirgi 2020-2019 o'sha buzgan aytib bergan. Mana shu yerda. Ашқа деген дитам айтты. Мен қарорға асосан мен қолдан бошлады. Дедім, мен осы жерде документімді. Ат кеп сізге ат келді. Кез сіз мені түсіндіріп қойдыңыз деген адам. Мен шуна қашан соламын деп қойдым деп сен. Бұл бала раса компьютерді қадыр деді. Жүрін деді. Ашқа кеткен деді. Ашқа кеткен. Ашқа болған екен, осы айда жазды чизді қылды. Бұл мен де берді. Лайфасын берді. Төлемін. Ой аке. Исламжан деген жігітіміз қана? Ислам. Ха. Айтың. Davlat xizmatchisi dedi, o'sha yerga borib to'lovni qilsam bo'ldi dedi. Ular ham 100 ming oldi, shular ariza bilan kirdi. Oldida men bir qatlamga borsam, bir qatlam ostida yana sizga chaqirib javob berdi. Men javob berdimmi, kadastrlarman, siz yetib bering. Qani qog'ozlaringiz mana. Aka, men buni o'rganib chiqay, sizga deyim, aytaman. Siz egalik huquqlayapsiz, hop dedim, tashlab ketdim. Dushanba kuni yoqqa borishim kerak, ikkilanimda kirdim, nima qilay desam. Aka, sizniki noqonuniyga bo'lmaydi, chiqmadi, yo'q. Siz rad etdi dedi, aka, bu yerga bo'lmasa, meni qog'ozlarim dedi. Falanca ayda bir işletken kızımız bir kadastır kenetim kanal loyka yan kabir ödüyü gardı. Niye bir gün? Bunlar ben top çıktı da. Hem aslında alıp ki yerden ata çekip alın. Balsam çıkma duyuyor da kendi kurban. Bunlar belli bir müzikten düşünmüyor musun? Kendi kurban mı bilmiyorum? Bu masa arzı erkek başka kıldı yok. Bin dakika ödüyü gözü şimdi yok falan. Her zaman bulun. Şimdiden ki size her gün barış başladı. Pata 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 diye. Kendi kurban gelip gördüm. Ben de benim kararım ben de kurban. Yönetken aşı özünüzü vakitinizde ettim. Siz ilçi gelin yok diken, bana benim bir dakikim kurdu. Ne demek çıkar yapsın? Ben şuna kıklam ana gel, canımdan toydum dedim, avukatlandırdım. Çıksam hakkı konuşuyor dedim. Yok, hakkı bulmam. Benden hakkından bir zengi dedim, bu adam dedim. Bu sizi hakkı kurduğunuz, sizden hiç kanaka hakkı bulmam. Ben şuna buluşken, bizim kaçımızı bozup dedim, şuna hakkı yaptı. Yani hak geliyordu, başka dildi dedim, ahır. Ötü kız vardı dedik. Kirin, aki, hop kirin. Sen
Bu qaysi biri aka? Qaysinisini aka bu? Yangi uyga qilingan hujjat a bu. Eskisini ikki aka. Bu o'zing yashayotgan uyingiz ku. Anada ki, böyle bir takızı kalattı. Biz bu ekiye yetkenimiz sebebi hem şundaki, bu eki 2007 yılda o zaman başka diye yaptılar. Yani yaşayatken üyünün, yaşayatken, yani kelim, bu zaman okusanız bu olaydı, gelin eki. Hani bu ekiyenin üyü, ahalı pünkünün içi de bugün gününde yaşayatken üyüydü. Lekin, hukukunu bilgili oluşu ki, hücceti ki, hani uzun yaşayatken üyüge, hukukunu bilgili oluşu hücceti takdim etmeyebdi. Kek uzu yaşayabken uyum, benim uyum aslında uzu başımca diye yaptı da ha, daladan kıyken uyuyge, bana bunu ilova kılı yaptı ki. Yani bu daladan egerlengenge, bunu ilova kılı yaptı. Şu karar asos bulu yaptın mı? Bu aslında bana bu joyu ki de. Yok, ateşes de karışın. Bu oldu ki. Bu eski yükü. Bu bana ki. Bu bana eski yükü ha ki. Oldu. Oldu. Bu oldu ki. Bana bunu alıp gelip siz. Hakikaten yok. Kovun yok. Biz bunu tan olalımız. Şunu tagi de. Sizi loy hangi. Sizi çizmeniz bu oldu ki. Bana şu çıkan da. Sizi çizmeniz, çizmeniz bu gen. Uşa payeti bu ünün yolunda. Hammes o gen. Siz uşa çizmeni takdım kılın. Muman masalamızı. Hakikat uşa joyu sizge 2007 yılda. Uşa joyu çizme kılın gen olsa. Masalamız yok. Lekin biz mana usullarda bo'ladi. Aka, bu qattan topadi bu odam. Siz mana qidirib qaradi shu yerga, zo'rga topdim. Uni ham xalqim orqali telefonda. Ular qo'ydi-ku uni. Bo'lmasa yo'q, bermadi uni. Hozir misol qildi hokim berish bo'ladi. Shu qaror ham masalan ayrimlarga berilgan, ayrimlarga berilmagan misol. Tushundim aka, mana-da. Bizda u 2007 yili anaqamiz yo'q. Shuning uchun bizning qo'limizdagi hujjatlarda qishloq xo'jaligi foydalanadigan maydon bo'lganligi uchun bizga aka mana buni taqdim etyaptilarmi? Buni tagida bu aka bo'lingan joyi chizmasi ham bo'lgan. Shuni taqdim etsinlar. Biz izmeniya qilib qo'yamiz hisobotimizga. Yo'q bu narsani bu qattan topadi deb so'rayapman sizdan. Endi bu boshqa joyikini olib kelib menga buni asos deb ko'rsata olmaydi ham. Bo'lmasa yashayotgan uy o'zi boshimcha ekanda aka bo'lmasa. Ha, bu eski uy qurilgan uy, otasidan meros qolgan uy, qanaqasi o'zi boshimcha bo'ladi. O'sha payt bo'lyapti xolos aka. Bo'lmasa siz anoq qilasizmi, asoslaysizmi shu qishloq xo'jaligida foydalanadigan maydonni boshqa maqsadga asossiz o'tib ketishiga sabab bo'layotganingiz bilyapsizmi siz? Aka, men sizga qarab turing. Men 5-6 ta qarorni rasmiga olib olganman. Ya'ni xuddi o'sha qarorni bizga taqdim qilishdi-yu. Xuddi o'sha o'zidan qabul qarorlarni taqdim qilishyapti. Hozir sizga bunaqa desak, siz bunaqa deyapsiz. Ular bu bechoralarda qatta bo'ladi aka bu chizma. O'zingiz o'ylab ko'ring. Sizlarda bo'lmagan chizma bularda qatta bo'ladi bu chizma. Familiyasiga yozib beryapsiz. Aka, qaror qilib. Hop, aka, mana, mana, to'xtang. Bino qurilgandan keyin borib turib sizlar o'lcha berishlaring kerakmi, hamma yo'q? Bu hujjat haqiqatda o'sha joyiki bo'lsa biz YKODX'imiz 36. moddasi yozib qo'ygan ekan. Qishloq xo'jaligidan boshqa maqsad uchun ajratilgan maydonlardan foydalanma 2 yil muddatda maqsadsiz foydalanish deyilgan. Nima uchun 2007 yilda olinganiga qaytgacha qilmagan? Maqsadsiz foydalanish haqida. Nima u qonunni bilmaslik javobgarlikdan ozod qiladimi hamon aka? Qarorda yozilganmi? Nima uchun uchastkaga olingan narsa shu paytda yozilganmi aka? Yozilmagan. Ha, bo'pti-da, nima deyapsiz o'masan aka? Yozilmagan. Olib kelsin, mana olib kelsin tagiga ilovasini.
İlovasını katta olasızlarda bulmayan derse bularda katta buladı diye yapman Can Ake. Doktaki sigin sigin yaplı. Yok, kulağım yakışı işledi. Mayla Ake, kulağım yakışı işledi Ake mi ya? Yok, mikrofon sizlerdi Ake, şimdi ben katta olarak yaplı yapıyorum. Ake, bana kararda kursatı koyulgen, kadastırgı yüklü atılgen. Bu akada kararda yüklü yaptı. Buldu Ake, bunu indi biz Ake kiçkine teşkil atmış. Biz kichkina tashkilot. Biz bunaqa mahallada kichkina. Yo, biz kichkina tashkilotmiz aka. Biz tashkilot bo'lsa, tashkilot deb aytdi. Bu aka bizdan katta tashkilot sud aka. Mana masala yo'q. Men o'zimni qo'limdagi hisobotlar, o'zimni qo'limdagi tasdiqlangan hujjatlar bo'yicha men bu aka sudga taqdimnoma qilib chiqazaman buzishga deyapman. Endi sud oliy sud bu aka bu hujjatni taqdim etadi. Hukmni sud qiladi. Nima masala? Sud sarson bo'ladi endi bu shuncha odam aka. Nima qilaylik aka bo'lmasa? Kelajak avlod uchun kelajak avlodimiz uchun biz yeydigan, ichadigan narsa chiqadigan joyi joy gapdan oldin buzilgan bo'lgan, qizgan tangalar yetmadi. Buzgan bo'lsa, buzgan odam ustidan shikoyatingizni qiling. Men ustimdan emas. Sizga emas, sizga shikoyat. Bo'ldi, tamom. Bo'lmasa buzgan odam bilan gap. Lekin siz aka, ko'nglingizga kelmasin. Men shaxsiyatingizni tegayotganim yo'q. Men ham oddiy qishloq bolasimanda. Siz qanoq pul topasiz bilmadim. Lekin men hali o'zim otamdan alohida bo'lib bitta vatan qilib tovuq katay qilgan bo'lamasman. Bu yoqda shuncha odam men ichim aytishyotibdi. Ha shuni tushunar ekan. Sizni bitta mana qil deb ayxonnos solib chala bitgan hujjatingizga ayxonnos solganingizga shuncha odam anaqa bo'layotibdi aka, ilhaq bo'layotibdi. Lekin siz o'zingizni vijdonan ham ayting, bilgansiz shu joyi shunaqa joyling, bunaqa masligini ham bilgansiz. Nimaga unda qarorni aka, buni bilmagan bo'lganingizda buzayotgan paytda siz tek qo'ymasdingiz. Koymazdık. Yaşan. Kuşumuz yetmedi bize. Evet, Ake. Sen de buzganda borgen misiniz? Yok, ben bu megen mal payetti. Hakem bilen mi? Ne için? Hoptu. Bana, uşa payetti bilgen bozsanız. Hüccetiniz kanuni bozsa. Şunu toza mihnat bilen, kanuni halatlarını bilgen bozsa. Ne için uşa payetti şikayet kılmadıyız? Maşını toparlayıp mecbur olmamız bu işe. Bunu toparlayıp bozsanız. Kanaksız uzun yüzden iyi yüce akıldıyız. Qaydan bildingiz siz ki o'sha joyga keldingiz? Uy-joy qurish uchun deb bo'lib bergan-ku aka. Ha, bo'lib bergan. Uy-joy qurish uchun deb bo'lib bergan-ku, bular o'zlaricha egallab olmagan-ku. Ajratib bergan chegarasini misol uchun. Ming afsus bo'lsin-ki, o'sha uchastkaga bo'lgan odamlar vafot etib ketgan ekan, ikki kishi ishlagan ekan, ular ham vafot etgan ekan. Bo'lmasa men ularni ham olib kelib anoq qo'yishim mumkin edi. Uchinchisi ham bor ekan, tirik ekan bular. Hayotman dedi, javob beraman deb qolgan ekan. Yaxshi aka, mayli. Bu bizni talashishimiz, anaqamiz masalasi yo'q. Biz o'zimizga yuklatilgan vazifamiz bo'yicha biz sizni sudga taqdim qilamiz aka. Chunki u bizga biz uchun bizni hisobotli qishloq xo'jaligi foydalanadigan maydon bo'lganini sudga taqdim qilamiz. Sud nima hukm qilsa shu.